Oca liderisine uçaske boyu joydu da. Ne işte adam var siler yerde? Bir de köp idi, o da köp gitti. Hadi beri yaptı pasportunu. Hazır ne işte adam türüp siler yerde? Hazır bir sakıstıcı. Hamas bulup kança adam yapacaksın? 100'e yakın. 100'e, kaçan yap gelişti? Ertalaptan başlıyor. Uyulardan yap çık gitti mi? Aloqa shu joyda uzilib qoldi va bir necha bor samarasiz urinishdan keyin Moskva vaqti bilan kunduz soat 1:50'larda Jamshid bilan yana bog'landik. Bu paytda Jamshid politsiya uchastkasidan tashqariga chiqib turgan ekan. Ha, chiqdim. Har kun ertalab soat 5 ta ketadi. Bugun qarasak, hammani ushlab ichyapti bir chekkadan. Boshqa joydan kelganlar, ruslar nimasi, boshqa millatdagilar, tojiklar, o'zbeklar bir chekkadan domni tagida ishlayapti. Xo'p. Kim biz tuzdik, ular ketdi ketamiz deb. Amon mi yoki oddiy militsiyami? Yo'q, amon deb yozilgan edi nimasiga. Amon temes deb yozilgandi. Sizlarni yotoqxonalardek kelishdimi? Yo'q, o'sha pastni tushganlarni olib ketayotgandi. Biz tushmadik keyin uydan. Ularni kechirib kutdik. Kutib-kutib 2 soat yetdilarda ketdi ular. Kech chiqib avtobusga chiqib ketayotsa yo'lda bir chekkadan ishlatgan ekan hamma avtobuslarni. Biz avtobus ham to'xtatdi. Avtobusga chiqib hamma nimalarni tushirdi pastga. Jamshid, sizlar demak ertalab uydan chiqdinglar, ha? Ha. Avtobus shahar avtobusimi yoki maxsus avtobusmi, ishxona avtobusi? Shahar avtobus. Shahar avtobusi. Marshrutkani to'xtatdimi? Ha, marshrutkani to'xtatdi. Hamma marshrutkalarni bir chekkadan to'xtatayotgandi. Marshrutkani to'xtatib, o'sha melisalar ichkariga qarab kim o'ris bo'lmasa tushiryaptimi pastga? Hammasini bir chekkadan tushiryotgandi. Xo'p, shunday qilib sizlarni qayerga olib bordi? O'sha biz yashaydigan joyga uchastkavoy bo'linmasi bor ekan. O'sha joyga olib bordi. Xo'p, necha soat ushadi yerda? O'sha ertalab 7:00 boruvdik, hozir qo'yib soat 2 bo'lyapti. 2:00 ushadi. Ko'chada turishdi hamma, ham pasport yig'ishtirib olib kirib ketishdi. Hozir hamma ko'chada kutdi sovuqda. Hammasi bo'lib nechta odamni olib keldi? 100 taga yaqin. Qancha? 100 taga yaqin. 100 taga yaqin. Shu olib kelingan rayon qanaqa rayon? Moskvani qaysi rayoni? Lyubertsk rayon, Lyubertsk. Lyubertsk, a? Ha. A, Moskva viloyatimi bu? A, Podmoskva, Moskva, no, Sankt-Peterburg. Lyubertsk rayon. Xo'p. A, Lyubertsk rayon. A, nechinchi oddeleniye militsiya? Eslab qolmabman. Ha, bo'pti. Endi 100 kishini bir chekkadan pasportlarini olib, tekshirib, qaytib hammasini qo'yib yubordimi? Hammasini ham emas. Kelayotganimda bir 5-6 kishini o'sha yerda qoldirishdi-ku. Bir 10 ga yaqinini deport qilishdi o'sha yerda. Ko'piga shtraf qilishdi. Siz nima bilan qutuldingiz? Men kirdim, ko'rdi, hammasi joyida dedi, qayda deb so'radi, savol javob qildi. Ha, 500 bersan ketasan dedi. 500 berdim, pasportim berdi, kelaverdim. 500 so'rayotganda bittasi yolg'iz so'radimi yoki ko'pchilikni ichida so'radimi? Bittasi so'radi, bitta o'zi so'radi, bitta xonada. Bitta xonada 500 so'm, 500 rubl so'radi. Ha. Berdingizmi keyin? Ha. Boshqalardan ham 500 dan oldimi? Olayotgan ekanda ko'chada turganimizda kirib chiqqanlardan so'radi, ha, pul so'radi, pul berdim dedi. Kimiz ham berdik. Moskvada bugun mana 21 oktyabr soat 5:00. Hozir qayerga borasiz endi? Men hozir ishga boraman. Bu yerda ko'pchilik ishidan ham ayrildi. Nimasiga telefon qilsa, kech kelding yoki kelmayapsan deb aytdi. Shunaqa militsiya ishladi desam, ba'zilariniki tushunmadi, ba'zilariniki tushundi. O'sha turganimizda ko'rdik-da yonimizdagilarni.